Assalomu alaykum. Dasturlash ishtiyoqmandlari, yosh dasturchilar, bugun sizlar bilan dasturlashni o'rganish bo'yicha nazariy bilimlarga asoslangan darslarni olib boramiz. Bugungi mavzuimiz dasturlashning eng asosiy tushunchalari haqida so'z yuritamiz. Bugungi darsimiz davomida quyidagi rejalar asosida ish olib boramiz. Tilning bazaviy tushunchalari, identifikatorlar, ularga qiymat berish, o'zlashtirish usullari va operatorlari, inkrement va dekrementlar haqida tushunchaga ega bo'lamiz. Ma'lumotlar toifasini o'zgartirish, matematik funksiyalar va kutubxonalarga bag'ishlangan holatda o'z ma'ruzalarimizni olib o'tamiz. Xo'p, tilning bazaviy tushunchalari. Biz dasturlash tiliga e'tibor qaratar ekanmiz, dastur tuzishning asosiy metodikasi haqida. Ya'ni biz ham dastur tuzish uchun biror bir muammoni tasniflashni amalga oshirishimiz kerak. Ya'ni muammoni o'rganib chiqib, masala qanday qo'yilyapti, yechimga erishish uchun nima qilish kerak, o'shanga shuni aniqlashni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bundan keyin muammoni o'rganib, kiruvchi va chiquvchi parametrlar haqida ma'lumotga ega bo'lganimizdan keyin o'sha muammoni hal qiluvchi algoritm tuzishni amalga oshiramiz. Ya'ni muammoni hal qilmoqchi bo'lsa, qaysi algoritmdan foydalanishimiz maqsadga erishish uchun asos bo'la oladi, shuni aniqlab olamiz. Undan keyin tuzilgan algoritm asosida biz dastur yozishni amalga oshiramiz. Bu yerda dastur yozish qismida dastur ixtiyoriy dastur bo'lishi mumkin. Ya'ni siz algoritm tuzishni bildingizmi? Dasturni biror bir dasturni sintaksisini bilgan holatda dasturni yozish mumkin bo'ladi. Baholash, ya'ni yozgan dasturingizni test qilish imkoniyati, ya'ni tekshirish imkoniyati, to'g'ri tuzildimi, natija to'g'ri chiqyaptimi, shu holatni bizda baholash amalga oshiriladi. Biz endi dasturlash tillaridan C++ dasturlashtirish haqida so'z yuritsak, uning asosiy funksiyasi void main funksiyasi hisoblanadi, ya'ni main funksiyasi. Main funksiyasi, ya'ni bizga kompilyator bergan paytimiz, dasturimiz ishga tushirgan paytimizda main funksiyasi ishlaydi. Va uni bu funksiya ham qandaydir tip qaytarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda void deb ko'rsatilgan, ya'ni buni o'rniga siz foydalanayotgan dasturingizga qarab, kompilyatoringizga qarab yoki bajarayotgan vazifangizga qarab int, float, double, long ko'rinishda amalga oshirishingiz mumkin. Odatda int main ko'rinishda amalga oshiriladi. Va uni tanasi mavjud bo'ladi, begin end, ya'ni ochiluvchi figurali qavs va yopiluvchi figurali qavslar asosida amalga oshiriladi. Ya'ni dasturning boshlanishi va oxiri, uning o'rtasida esa dasturning tanasi aks ettiriladi va boshqa biror bir amallar yoki funksiyalar shu begin end ichida qo'llanilgan holatda ishlash amalga oshiriladi. Biz dasturni yozish davomida katta kichik lot alifboslardan foydalanishni amalga oshiramiz. Ta'kidlovchi belgini qo'llashimiz mumkin, raqamlardan, maxsus simvollardan qo'llashni amalga oshirishimiz mumkin. Dasturlash davomida mumkin bo'lmagan belgilar rus alifbosi ishlatish mumkin emas. Biror bir nomni, masalan, identifikator deymiz yoki o'zgaruvchi, ular haqida yana so'z yuritamiz. Ularni rus alifbosida probel bilan yoki turli xil belgilar bilan ifodalanishimiz mumkin emas. Xo'p, identifikator va identifikatorlar haqida so'z yuritsa, biz dasturlash davomida yozadigan o'zgaruvchi yoki nom deyishimiz mumkin, nomlar identifikator deb ataladi. Ularning asosiy shartlaridan biri identifikatorlar harfdan boshlab yoziladi va harf belgi sonlar ketma-ketligi asosida tashkil qilinadi. Misol uchun mana A1 degan identifikator yoki ta'kidlovchi belgi max, adres 01, rim va rim ko'rinishidagi identifikator nomlarimiz mavjud. Shuni yana aytib o'tishimiz kerak, bizda bu dasturlash davomidagi katta va kichik harflar ham bir-biridan farq bo'ladi. Ya'ni biz qanaqadir identifikator ishlatsak, xuddi o'sha identifikatorni keyingi o'rinlarda qo'llashimiz kerak bo'lib qoladi. Dasturlash davomida foydalanadigan xizmatchi so'zlarimiz tip nomlari char, short, int, unsigned, long, float, double ko'rinishidagi operator nomlari if, else, switch, case, while, do, while, for, default, break, continue, got olardan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Xotira turlari after, register, static, extern. Tiplar bilan ishlash uchun tiplarni aniqlash, boshqa bir tipga keltirish uchun yoki tiplarni xotiradan qancha joy egallashini aniqlash uchun bizda
type def, size of lardan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Struktura ko'rinishda biz struct va union kalit so'zlari orqali foydalanishni amalga oshiramiz. Chiqish ma'lumotlari bo'yicha return va entrylardan xizmatchi so'zlardan foydalangan holatda ishlashni amalga oshiramiz. Bizda dasturlash davomida o'zgaruvchiya degan tushunchamiz mavjud bo'ladi. O'zgaruvchiya qanaqadir nomga ega bo'ladi. Va u kompyuter xotirasidan qanaqadir yacheyka joylashgan bo'ladi. Kompyuter xotirasidan joy egallaydi va o'zida qanaqadir qiymatni saqlash imkoniyati bo'ladi. O'zgaruvchi agar e'lon qilingan taqdirda u qaysi tipga tegishli ekanligini ko'rsatib o'tishimiz kerak. Ya'ni qaysi sonlar sohasiga tegishli. Masalan, int butun sonlar sohasi. Agar bizda foydalanayotgan int tipimiz -32768 dan +32767 oralig'ida bo'ladigan bo'lsa, xotiradan 2 bayt joy egallaydi. Lekin hozirgi kompilyatorlarimiz esa int tipida 4 baytgacha joy egallashni amalga oshiradi va shu bilan birgalikda -2 milliarddan +2 milliard sonlar oralig'idagi qiymatlarni qabul qilishni amalga oshiriladi. Bundan tashqari float haqiqiy sonlar to'plami masalan xotiradan 4 bayt joy egallaydi. Char belgili massiv belgili o'zgaruvchi hisoblanadi va o'zida bitta belgini qabul qilishni amalga oshiradi va xotiradan 1 bayt joy egallaydi. Bundan tashqari yana mana ko'rib turganingizdek char bitta simvol uchun long char uzun simvol uchun int butun sonlar uchun short yoki short int qisqa butun sonlar uchun long yoki long int uzun butun sonlar uchun float haqiqiy son long float yoki double deb yuritishimiz mumkin ikkilangan haqiqiy son long double uzun ikkilangan haqiqiy sonlar sonlar tipidagi o'zgaruvchilar mavjud. Va o'zgaruvchilarni e'lon qilishda guruhlash orqali e'lon qilish imkoniyati mavjud. Yoki alohida alohida e'lon qilishimiz ham mumkin. Quyidagi holatda mana bitta butun son, ya'ni int deb aytamiz va o'zgaruvchilarni virgul bilan ajratilgan holatda ketma-ket yozishni amalga oshiramiz yoki har birini alohida alohida tipini ko'rsatilgan holatda amalga oshirishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda ularga boshlang'ich qiymat berishni ham mumkin, ya'ni e'lon qilamiz va boshlang'ich qiymatini berib qo'yishimiz mumkin. Bunday holatda initsializatsiya jarayoni amalga oshiriladi. O'zgarmaslar tushunchasi mavjud, ya'ni o'zgarishi mumkin bo'lmagan qiymat hisoblanadi. Biror bir o'zgaruvchi e'lon qilyapsiz, mana identifikator nom beryapsiz, e'lon qilish davomida uni o'zgartirish imkoniyati mavjud emas. Odatda agar belgili holatda agar o'zgarmaslarga e'lon qiladigan bo'lsak, unga berilgan qiymat ASCII kodi bo'yicha unga to'g'ri keladigan belgini sizga taqdim qilish bilan amalga oshiriladi bu ASCII emas. O'sha Amerikani axborot almashish uchun yaratilgan standart kodi sifatida qaratiladi. Xo'p, e'lon qilishda umumiy sintaksisi bizda const kalit so'z orqali e'lon qilish amalga oshiriladi, ya'ni bizda konstanta nomi, o'zgarmasning identifikator nomi, tipi va const kalit so'zi ishtirok etadi va unga qanaqadir qiymatni berishimiz mumkin. Misol tariqasida mana ko'rishimiz mumkin, error double tipiga tegishli konstanta hisoblanadi, unga qanaqadir qiymat berilgan. M long tipiga tegishli bo'lgan va qiymati qanaqadir qiymatni qabul qilyapti va konstanta identifikatori hisoblanadi. Endi shunaqa holat bo'lishi mumkin va mana R degan o'zgaruvchim qaysi tipda ekanligi ko'rsatilmagan. Agar bunday holatda bo'lsa, avtomatik tarzda dasturning o'zi int tipida tegishli ekanligini aniqlab ketaveradi. Xo'p, increment va decrement tushunchalarimiz mavjud dasturlashda. Increment bittaga oshish, decrement esa bittaga kamayish. Bular ikkalasi ham ikki xil ko'rinishi mavjud. Masalan, prefix va postfix holatlari mavjud. Prefix ya'ni oldindan amal bajarilishidan oldin o'zgaruvchi qiymatini o'zgartirish. Postfix esa amal bajarilishidan keyin o'sha o'zgaruvchi qiymatini bittaga oshirish ko'rinishida amalga oshiriladi. Masalan, eyni qiymati mana 2 deb berilgan. Prefix holatida ishlab ko'ramiz. Prefix holati. Ya'ni prefix holati mana bu plus amal bajarilishdan oldin eyni qiymatini bittaga oshiradi va 3 hosil bo'ladi va 3 kuchini qo'shgan holatda 6 qiymatni natija sifatida chiqarib beradi. Postfix holati amal bajarilishdan keyin eyni qiymatini bittaga oshiradi. Ya'ni i 2 turibdi, amalni bajaradi, 3 bo'ladi. Keyingi amalni bajarish uchun eyni qiymatini 3 ga o'zgartirib qo'yadi. Va natija bu yerda 5 xil chiqishini chiqadi. Xo'p, decrement holati ham xuddi shunday, ular amal hisoblanadi va increment qanday ishlasa xuddi shunday ishlaydi. Ishlash tartibi faqatgina birga kamaytirish vazifasini bajaradi. Bu yerda ham prefix va postfix ko'rinishlari mavjud. Qiymat berishda bilasiz, amalda bu yerda o'zlashtirish ham deb yuritiladi. Ya'ni bizda ekvivalent sifatida dasturlashda agar bizda foydalanuvchi x ning x plus 4 ifodamizni ekvivalent sifatida
Xpilis Think 4 ko'rinishda foydalanishni amalga oshirishimiz mumkin. Xuddi shunday qolgan foydalarni ham xuddi shunday ko'rinishga keltirib olib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, shartnomalar bu yerda ternalama deb ham yuritiladi. Bizda tekshirish operatorlardan o'tmagan holatda, ya'ni operatorlardan foydalanmagan holatda shartni tekshirish uchun bizda ternet amaldan foydalangan holatda amalga oshiriladi. Bu yerda 3 ta operand mavjud va 3 ta operandni da foydalaniladigan so'roq 2 nuqta orqali foydalanish amalga oshiriladi. Misol tariqasida ikkita sondan masalan kichigina topish holati bo'lsa, a kichkina bm deb solishtirish amalga oshiryapti, yani so'rayapti. Ha bo'lgan taqdirda a'ni natija sifatida chiqaradi. Shart yolg'on bo'lganda 2 nuqtadan keyin else holatida masalan bga natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi. Ya'ni bu yerda if else holatida keyinchalik o'tadigan operatorlarimizga bog'liq holatda foydalanishimiz mumkin. Xo'p, munosabat va mantiqiy amallar. Bular sizga yangilik emas, oldindan ham ma'lum, informatika darslarida ham bu haqida so'zlar yuritilgan. Mantiqiy amallarda mana inkor, mantiqiy ko'paytirish va mantiqiy qo'shish amallari mavjud. Mantiqiy amallar jadvalida bilasiz, inkor agar rost bo'lsa yolg'on, yolg'on bo'lsa rost qiymatlar qabul qilishi, mantiqiy qo'shishda hech bo'lmasa x, y qiymatlarini hech bo'lmaganda bittasi rost bo'lsa, rost qiymat qabul qilishini bilamiz. Mantiqiy ko'paytirishda esa ikkalasi ham rost bo'lgan holatda, qiymatlar bir bo'lgan holatda rost qiymat yoki bir qiymat qabul qilishini bilamiz. Qolgan holatda esa, ya'ni x, y larni hech bo'lmaganda bitta qiymati 0 bo'ladigan bo'lsa, yolg'on bo'ladigan bo'lsa, natija yolg'on bo'ladi. Taqqoslash amallari bilasizlar, mavjud yozilishlari ham xuddi shu asosda amalga oshiriladi. Hop, kutubxonalar, ya'ni bizda dasturlash davomida eng kerakli bo'lgan qism hisoblanadi kutubxonalar. Bizda panjara include direktivasidan foydalangan holatda amalga oshiriladi. Bizda studio.h degan kutubxona, ya'ni C tilida o'zi dasturlashga kiritish va chiqarishni nazorat qiluvchi kutubxona bo'ladi. Standart input output. EOStream bu C++ tilida kiritish chiqarish, ya'ni bu yerda oqimli kiritish chiqarishni nazorat qiluvchi kutubxona bo'ladi. Input output stream deb yuritiladi. Matematik standart funksiyalardan foydalanadigan bo'lsa math.h kutubxonasi kiritish chiqarishni nazorat qilishni, ya'ni konyo.h kutubxonalari mavjud. Satrlar bilan ishlashni amalga oshirishda string.h. Standart ba'zi bir funksiyalar kutubxona fayllari bilan ishlashda stdlib.h. Vaqtga bog'liq bo'lgan holatda ishlaydigan dasturlarimizda time.h. Grafik imkoniyatlardan foydalanish kerak bo'lgan holatlarda biz graphs.h kutubxonalaridan foydalanishni amalga oshiramiz. Matematik funksiyalarni bilamiz va shuni dasturlashda qanday yozamiz C++da. Ko'rib turganingizdek, sin xlar bu yerda trigonometriya o'zgarmagan holatda amalga oshiradi, faqatgina argumentlari qavs ichida qo'yish bilan bir-biridan farq qiladi. Natural logaritm, only logaritmlar ham log, log on ko'rinishida amalga oshiriladi. Darajaga oshirish bizda pow funksiyasi orqali amalga oshiriladi. Xo'p, yana to'xtalib o'tgan ildiz bizda ikki xil ko'rinishda squared va pow bilan ifodalanishda amalga oshirishimiz mumkin. Modul olish abc va fabc ko'rinishida amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda x ni beriladigan, e'lon qilinadigan tipiga qarab int bo'lsa abc, float yoki haqiqiy son bo'lsa fabc ko'rinishida amalga oshirish mumkin. Bu yerda kub iljosi x kvadrat holati pow bilan amalga oshirilgan. Logaritm ikkasiga ko'ra x ni ikki xil holati mavjud bu yerda. Bu yerda asoslarni bir xilga keltirib olib, masalan, natural logaritmni keltirib olib, ln x taqsim ln 2 deb foydalanishimiz mumkin. Uni dasturda yozganimizda log x taqsim log 2 ko'rinishida foydalanishimiz mumkin. Agar logaritm ikki asosga ko'rish asosga ko'ra holati mavjud bo'lsa, log 2 x ko'rinishida ham yozishimiz mumkin bo'ladi. Eksponent holati exp x ko'rinishida amalga oshiriladi. Xo'p, qo'shimcha standart funksiyalar mavjud. Save, floor va fmod degan funksiyalar mavjud. Bu yaxlitlash uchun ishlatiladigan funksiyalar hisoblanadi. Sale bu yuqoriga qarab yaxlitlash, floor pastki holatga qarab yaxlitlash, fmod bizda qoldiqni kasr ko'rinishda foydalanish uchun xizmat qiladi. Sale ya'ni yuqoriga qarab yaxlitlash, masalan biz matematikada bilamiz, 12 va 5 holati bizda 13 deb qabul qilinadi. Sale qo'yilgan paytimiz 12 va 4 holati, 12 va 3 holati ham 13 deb yaxlitlashni amalga oshiradi. Floor pastga qarab yaxlitlash, 12.8 bo'lgan holatda ham 12 deb yaxlitlashni amalga oshirib beradi. Xo'p, xulosa bugungi dasturimizni xulosa qiladigan bo'lsak, bizlarni qo'yilgan muammodan kelib chiqqan holatda, ya'ni masalamizda kelib chiqqan holatda biz uni algoritmini tuzamiz va o'sha algoritm asosida uni chiziqli, tarmoqlanuvchi va takrorlanuvchi ko'rinishda ifodalashni
amalga oshirishimiz mumkin. Bundan tashqari o'sha algoritm tuzishda matematik formulalar orqali so'z, grafik, jadvallar asosida amalga oshirish imkoniyatlari ham mavjud. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.